Assalomu alaykum va rahmatulloh. Bugungi sayohatimizda inshaalloh Germaniyadagi Köln shahridagi eng katta masjidni ziyorat qilgani boramiz. Alloh taolo baytini inshaalloh o'sha videoni olib inshaalloh ko'rasizlar inshaalloh. Nächste Station Leverkusen Mitte. Ausstieg. Masjid juda ham katta. Bu masjid qurilishiga juda ham ko'p protestlar bo'lgan, lekin Alloh taoloning izni bilan o'sha masjid qurildi. Inshaalloh bugungi rolikimda o'sha masjidni ichlaridan va tashqaridan olaman. Inshaalloh albatta shu rolikni ko'ringlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hozir biz mana Köln shahrida eng katta masjidda biz. Mana shu masjidni qurilishga ko'p hukumat qarshi chiqmagan. Ko'p odamlar qarshi chiqqan, lekin Alloh taoloning amri bilan bu masjidni qurgan. Bu masjidda islomiy institut, hajga qayerga borsa bo'ladi, juda ham zamonaviy qurilgan. Hurmat bilan Baxtiyor egarlik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ketdingmi? Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mana shu orqamdagi ko'rib turganlaring katta jome masjidi. Bu Germaniyada Köln shahrida juda ham katta va juda ham zamonaviy qurilgan. Bu masjidni qurish uchun qancha protest bo'lgan? Germaniyani hukumati protest bo'lmagan, protest natsistlar, musulmonlarga qarshi odamlar bunga protest bo'lgan, lekin qancha urinishmasin, lekin oxiri bu masjid qurilgan va sentrda Köln shahrida juda ham inshaalloh ichlarini ham olaman, ichlarini ham inshaalloh ko'rasizlar. Juda ham zamonaviy va hamma sharoitlar bilan zo'r qurilgan. Baxtiyor regarlik Mukarramxon o'g'li, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. وَمَنْ تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا.